Assalomu alaykum Yazon 24 kanalining obunachilari. Antibiyotikda sразу tepkir molga shunday qo'yib turib sog'ib ko'rsatib beraveraman, lekin bu molda tep ekan holatini ham ko'rsatish kerak buni. Oz tep ekan mol mana. Masal oyog'ini ham urasizlar, qarsizlatib, to tepolmay qoladi. Oyoq ko'tarolmaydi. Yerga sovuryapti. Aqliga bo'lsa ham bo'ladi. Mana shu mol mana tepolmay qoldi. Bu olamiz mana. Ya tepishni boshlaydi mana. O'ygandan keyin tepishni boshlaydi. Qo'ygandan keyin tepolmay qoladi. Lekin shoxidan maylash kerak bu nuqta ekan. Shoxidan maylasa tep turadi. Bittadan like bosib bersizlar bo'ladi. Birinchi tug'ma mol ekan. Kimga срочный zarur bo'ladigan bo'lsa, kommentariyani yaxshilab o'qisalarning hamma viloyatda shoferlarni telefon nomerlari bor. Agar yo'q, BTS pochtadan chiqarib beravering, 1-2 kun kutaveramiz deydigan bo'lsalar ham o'zimga aloqaga chiqaverasizlar 2373 ga. Fonga qo'yib turib mana, qo'yiladi mana. Bu knopkani ezib turib mana, deb burasa chiqadi. Ko'pchilik tushunmayapti mana. Hozir men 3-razmerga qo'ydim bu yog'ini. Devasida endi strechi bor. Strechini olmadik. Ikkalasini ham 3 ga qo'yib oldim. 5 ga qo'yib ko'rsataman. Ko'pchilik tushunmaydi onalarga mana. Endi 5 ga qo'yibman. 5 ga qo'yibman. Endi bu molga ham hozir o'zi asli katta bu molga mana. Katta. 70 million, 75 millionlik molga cho'radi mana shu 5-razmeri mana. 5-razmeri. Endi eng kichkina razmeri o'ta kichkina bo'lib ketadi. 10 million so'mlik kichkina bo'zachalarga cho'radi. Eng kichkina razmeri. Bu molga o'ta kichkina mana. Kichkina-da endi 10 million so'mlik molga tushadi mana kichkina razmeri. Uchidagi plastmassa emas, u rezinka bo'ladi. Buni alyumindan ekanlar, alyumin emas. Anjimchaga sinmaydi, bukilmaydi, qiyshaymaydigan narsa. Hozir mana shu oldim sol. So'yibman, mana yerga bo'lsa ham sog'oryapman. Mana. Yerga bo'lsa ham sog'olyapti. Zato sog'yapman hozir. Men oldiga kelibdi, misol. Kelib sog'yapman mana. Kimni dug'i yetsa. Mol boshdan jinnilik qilishi mumkin, boshqa qilishi mumkin. Zato mana oldidan bo'lsa ham kelyapman, orqadan bo'lsa ham kelyapman. Sog'yapman. Endi bu antibiyotik olaman hozir. Baqa dedi ayağı yuşkan. Üç kopaya. Kaç tur şimdi korkuyorum. Yürüyen kolda. 12 ta viloyat, shahar, tumanlarga dastlabkasi bepul. Buraya yaptı. Dikey yok. Yuvashib qoldi. Lekin garantiya yo'q. Tepmasligi. Hech kim garantiya berolmaydi. Burla sana su çıkıyor. Ne teyit tuttum. Gitken yok. Endi hozir mana shu turishda bitta antibiyotik qo'yib beradi. O'ldi mana.
Endi hozir mana cho'chib borayotgandim, mana uzoqdan turib borayotgandim mana. Oyoq yushyapti mana. Yiqil. Ana hozir qo'qib borayotgan joyimga mana endi qo'qmasdan sonra o'tirib boraman. Ha, sovuqqa chetdan. Papayga qo'yamiz. Ha, shunaqa qilib qo'qmasdan boraveradi. Endi hozir mana tik kelyapman, tik kelyapman. Agar u antivirsiz hech kim yoniga kelib, endi duxi ham yetmaydi, tanjimchasini endi uyda egasi bilmadim. Kelgan odamni duxi ham yetmaydi. Tanjimcha odam, o'zim ham boshqasi ham. Endi agar buni olib qo'ysam mana, olmasdan sodir etgan holat mana. Endi buni olaman. Ma'lum miqdorda tepmaydi, lekin u cho'zilib qoladi-da, bu. Boy o'rib qoladi, oyog'i o'rgan hisobiga turibdi deb o'ylaydi shekilli, bu antivirusda. Mana. Olingandan keyingi holat endi, misol ancha-muncha odam borgan duxi yetmaydi endi. Ha, tepyapti. Endi bunga qo'yamiz yana. Bu mol yomonligiga ikkinchi razmerga qo'yildi, ikkala tomoni ham. Yomonligi uchun. Ular tepikkan mol, mana bu tepamga qo'yapti. Ushatyapti mana. Endi hozir uni yana olaman. Endi borib ko'raman. Olingandan keyingi holat endi. Nasıl olur yaptı lekin. Ya 3 bo'ladimi? Biraz nasıl bor lan? Voy! Az tipiken bol mana. Masal ayağını ham urasizlar, qarsizlatib, to tepolmay qoladi. Oyoq ko'tarolmaydi. Yerga sovuryapti. Aqliga solsa ham bo'ladi. Mana shu mol mana tepolmay qoldi. Bu olamiz mana. Ya tepishni boshlaydi mana. O'ygandan keyin tepishni boshlaydi. Qo'ygandan keyin tepolmay qoladi. Lekin shoxidan maylash kerak bu nuqta ekan. Shoxidan maylasa tez turadi. Bittadan like bosib qo'yasizlar bo'ladi.